Shuni aytdingizmi? Mana bu materialda terlatishga kamroq anaqa qiladi, terlatadi. Sal chiroyliroq. Mana shu chiroyli ekan, наоборот. Chiroyli. Qoralari chiroyli, qorong'i. Chiroylimi? Ha, kommentda hamma yozgan. Yoqmadimi sizlarga naushnikam? Нет. Man Sizdan so'rayapman. Me? Nima bugun anaqa qilamiz? Ay, bugun shu eski holat. Reaksiya ko'ramiz, lekin kulmaymiz, a? Video ko'raman endi, vaziyatga qarab. Не знаю. Barchaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, do'stlar? Tuzukmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sizlarni yana reaksiyamizni ko'rib turganimizni bag'oyatda xursandmiz. Sizlar bilan Shahzod aka Qosimov va Ilhomjon Umarov, ya'ni man IX. Bugun biz video ko'rib reaksiya qilamiz. Bolajonlar, maqollarim tushunarlimi? Akalar, assalomu alaykum. Bo'ladi. Joninglar sog'mi, salomatmisizlar? Xo'p, yegan bu narsa olib kelib olinglar. Biza yangi sonimizni boshladik. Yangi прикол lar, yangi ha-ha-hu. Hammaga xush kayfiyat, hammaga yoqimli ishtaha. Biza sekin boshladi. Albatta, har doimgidek like, komment va joninglar sog' bo'lsin, biz sizlar bilan. Qani bo'lmasa ketdi deb bitta kamerangiz bilan ko'rsin. 3000 dollar minusda сразу. Y'all put up on me, I would've seen y'all niggas outside. Ketdik unda. Жарылып жатырмын, Мұзафар, астафыраллах, жын кіріп кеткен жоқ па? Ha. Real Madrid Qirg'izistonga kelyapti-da. Xo'sh. Shunga Biletni stadiondagi narxlar 1 233 000 tenge. Tenge, да, qancha ekan? Bitta ko'raylik shuni. Bitta qiziqishga. Bitta qiziqishga ko'raylik. 2200 dollar. Voy, 2280 dollar bilet. Ammo aka, O'zbekistonga mabodo kelib qolsa-da, Real Madrid manimcha shunaqa bo'lib ketadi, aka. Bo'lmaydi. Ya hech kim olmaydi bizada, manimcha 28 537 000. 1 233 000 tenge. Voh. Ha, bitta yozib ham qo'yishibdi. Zo'r. Shuncha vaqtinglar olibmiz. Но, man tushardim, aka. 300 400 bo'lsa ham tushardim. Ming. Dollar. Yo'q, birisi. Endi siz mayli. Man endi qattiq Qiziqasiz, fanatman, da. aka. Yevropaga boramiz o'shanda, xudo xohlasa, aka. Ha, fanatlar tushadi-ku baribir aytgancha. Конечно, aka. Man просто tennis ko'rmayman, o'shaning uchun anaqa qilmayman. Man qiziqmasda просто. Shaxmat deng. Ha, shaxmat, ha, bo'ldi, kechiring. Qizim, холодильник da yettita pomidor bor edi. O'tgan galgi прикол imizni Jonim anaqa qaynaganiga men yegandim. Ha, yegandim. Ha, yegan. Qizim, холодильник da Tanis unaqa emas, uncha uncha e'tibor qilmaydi. Voy! Блин, dahshat. Gamorani o'lim sababi topildi. Man buni topolmayapman borib. Ne to'yib ketdik mana shu boladan, e? Voy. Yo'q, prezident. Tasavvur qiling, yotibsiz, aka. Bomba! Qoch! Portlayapti. Oh, DD, oh, what it is? Oh. Тревога. Keldini boshqacha aytarkan. Voy. Dushiga baqiryapti. Kimdir chiqmay. Faqat 60, 60, 60 01. 01 lekin. Sut qatiq deb yuradi. Sizlarda ham bor, a? Bilmadim. Yurmaydimi domda? Sut qatiqmi? Ha. Bilmadim. Menga eshitilmaydi. Hech eshitmagan. Hech eshitmagan. Balki новостройка lar kelmas. Они ломают. Они даже, блин, что не поняли, в какую сторону двери просто. Обратный отсчет. 5, 4, Ko'rganmiz. 3, 2. Voy. Белые Voy. ворота не ломайте, блядь. Калитка Nima есть. bular? Armiychilar. Bittada. Тупые Bittada ваши. hammasi сдаться qildi. Самое сильное Qochib ketdi. Tortsa bo'ldiydi. везде. Shunga yozib ketdi. Shunaqa qiling. На себя, от себя deb. O'zingga. Emas, o'zingga. O'zi akalar nima deydi, anaqa чисто вид ga, вид uchun quvlay turgan shekilli. Yo'q, bular olib ketadi. Armiyaga anaqaga. Voy, armiya. Armiyadan qochyapti o'ylaysizmi? Ha, bular hozir mana военкомат deydi hozirgi. Mana bu anaqa nima deydi, anavi СВО bor, российский anaqa. Odessada bor. Значит, bu Ukraina. Ha, yo'q. Ha. 25.08 avgust, 26 avgustda bo'layotgan narsa. Ha, yaqinda bo'libdi. Amazing. This is the end. Ниже пояса deydi, ana beldan pastiga tepdi. Bu haqiqiy sportmi aka? Bilmadim. Hozir bir nima deyishga qiyin. Bir nima deya olmayman. Yo cho'kaman, yo. Hacker deb qo'yibdi. Cheater deb. Cheat ishlatdi-da. Вот nimani? У меня вопрос. Мы приехали, значит, на съемную квартиру. Я попросил человека выйти в коридор, посмотреть пароль от Wi-Fi. А у нее Wi-Fi уже подключен. Есть? Ты мне дала доступ. Ты не хочешь мне ничего рассказать? Нет, я тут не была. Я не была тут. Я не была. Откуда у тебя пароль от Wi-Fi? У меня нет. Voy. Ты у меня взял, может быть, это, ну, типа мобильный? Ой, я даже ничего не вводила, прикинь. Когда закончится оправдание и начнется правда? Я не знаю. Не знаешь, когда начнется? Нет, я не знаю. Voy, mana buni qarang. Я правда тут не была. Я правда. Короче, xotini bilan bu odam mehmonxonaga kelishganda, xotiniga aytsa, bor, parolni, Wi-Fi parolini qaragin, koridorda yozilgan desa, xotinini telefonida уже ulanib turibdi Wi-Figa. Qayerdan san bilasan buni parolini desa, hozir xotini javob beryapti, man bilmayman. Tushunmayapman. Tushunmayapti, короче. Yo xotini bu kvartirada уже bo'lgan, yo. Потому что ее уже тут наказывали. Voy! Да. Va, señoras y señores, va Modric, va, habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema. Modric va. انت بتحمل لل 40 كيلو، بتحط فيها بني ادم. إيه، هاي عضاي. Joshi drinki. Aka, qaysi isqirt odamni rekomendatsiyasi bu? Bu jigarlar bitta videoda anaqa Bitta ekran запись qilib shunchalik darajada yag'ir yumur. Man bu muflan, man bu shaytonni ko'rsatib qo'y qanaqaligini. G'irt mana shunaqa anaqa boru, gifga o'xshab. Voy. Vou fazer que nem o Júnior. Voy! Yo'q. Voy, to'xtatib qo'ydi bu ham. Voy! Voy! Jigarlar, bu просто chiqib qoldi, endi nima qilish kerak endi? Ko'rib qo'ydi oxirigacha. Fortishga ham yo'q aka. Umuman devor hamma yoq. Tabdilasi bo'lishi kerak edi shu joyda. Yo'q. Nima qildi hozir uyga? Nima kulyapsizlar deb. Pok. Pok, pok. U tarbiyadan aka. Tarbiyadan. Tarbiyadan. Uni qalbi ham pokda. Shu qalbi ham pok, ham tarbiyali, juda bir Mana shu Sochi vaqtini ham yo'q. videoni mana shu vaqtini belgilab, Abdulaziz отметка qo'yib ketinglar. Iflos kelmayapti. Boyib ketdi. Oldi. Uy. Bildingizmi? Oldi, boshqa qo'y, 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 qo'lim. Voy, yomon shuganlanishadilar, брат. Hali ham o'ziga kelmadi. So'madi anaqa qarz o'tdi. Baraban ushlab. Doda shu yoshga kirib ham qitiqlari o'lmabdi. Ba'zan manimcha qitiq ketmasa kerak o'tdi. Ha. Ular. Ha, oponni. Otadi, boru, сразу yugurib boraman. Mana shu qilganda shoq qilib berdi. Tekshirdi, trik anaqasi kontrolni berdi deydi oxiri. Bola hali hech narsa qilgani yo'q. Ota endi qiladi. O'lsang o'ldiraman degan video. O'lib ketma lekin, qara lekin. O'lib ketsang omon tamomsan. Defibrillator paqanadi. Dabil deydi. Nok qo'ydi. So, look what Speed just did on Instagram. No. Like, how do you jump? How do you pick up a whole car? No, it's probably fake, man. Yeah, it's probably fake. Tippa bu qo'lni qo'yib turgandaga ketaveradi. Ketdi. Hozir qimillaydi qo'li. Sizga tushib qoladi hozir. Stop playing, man. Pops. So, look what Speed just did on Подстанова, ну да, интересно. Bilinib qoldi. Yo, bilinishami, lekin peshanasi kamera turibdi. Nimaga qo'yib qo'yish mumkin? Ha, bu yoqqa. Mana olyapti. Shkop tur, bir nimadir. Ay, yo'q. Qanday mana bitta shkaf bo'lishi? Shtativda turibdi deysizmi? Ana u kameraman bo'ladi, anaqa. Ha, anaqa. Invisible. Voy! Birroq qiling. Men hech narsa Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi deyapti. Yo'q, o'zi eshitmayapman hech narsani. Necha barroq qiling. Sog' bo'l. Aksirganda tilda предохранитель kuydi deydi. Ha, shu tartamayapti. Tartamayapmiz. U deyaptimi? Voy. Tomonladingizmi? Yo'q, bo'ldi aka. Tripmi? Ya bo'ldi. Xamir ichida go'sht. Xamir ichida go'sht. Xamir yonida go'sht. Xamir yonida go'sht. Osh to'g'ri. Kimdir tug'ilganda, kimdir uylanganda, kimdir o'lganda, kimdir kelganda, kimdir ketganda. Brat точно samarqandlik. Ha, Samarqand choshi. Da. O'zgacha shirin u ham. O'zgacha, o'ziga yarasha, da. Zo'r. Mana shu kinoni ko'rmaganman. Nima qilyapti ekan mana shu? Bilmadim, ko'rmaganman. Pistolet to'qlab o'tdi. Qaysi pistolet? Bilmayman. Voy maraz! Endi ikkita pistolet bo'lishmi? Qaysi? Yo'q, xamir yo'q, o'qilab. Bilmadim. Nima qilish mumkin? Yo'q, o'tib chollar. Bilmadim. Vashi, mana miyangga fikr kelmayapti. Biling. Ha, qilmanglar jigarlar. Yaxshi emas. Ichidan nima chiqadi? Marojni ichidan marojni chiqadi. Obbala. Aka, marojniyasi haliginga o'xsharkanmi? Ey, sekinroq ayt, kadrga olyapman. O'zi xalq tushundi, xalq tushundi. Ichidan nima chiqadi? Marojni ichidan marojni chiqadi. Obbala. Uni boradi-yu. Aka, marojniyasi haliginga o'xsharkan. Xolodilnikni och. Qag'id. Ertaga vaqt topib kulib qo'yaman. Bir biridan cringe. Yaxshi.